Sharof Rashidov Rashidovich 1917 yilning 6-noyabr kuni Jizzax shahrida tavallud topgan. Oilada 6 farzandning ikkinchisi. Sharof Rashidov Jizzaxdagi Narimonov nomidagi o'rta maktabni tugatib, so'ng Jizzax pedagogika texnikumida tahsil olgan. Undan keyin Samarqand Davlat Universitetini muvaffaqiyatli tugatib, muallim va muxbir sifatida faoliyatini boshlagan. 1938-1941 yillarda Samarqand viloyatining gazetasida ishlaydi. 1941-1942 yillar ikkinchi jahon urushi qatnashchisi. 1944-1947 yillar Samarqand viloyat partiyadosh kotibi. Shundan so'ng hayot pillapoyalaridan ko'tarila boshlaydi. 1950-1959 yillar O'zbekiston Oliy kengashi raisatining raisi. 1959 yildan to umrining oxirigacha O'zbekiston Kompartiyasi kotibi, mamlakat rahbari sifatida faoliyat olib borgan. Sharof Rashidov adabiyotga shoir sifatida kirib kelgan. Birinchi yirik asari Chegarachi dostoni 1937 yilda nashr qilingan. 1945 yilda Qahrim she'rlar to'plami. Rashidov davrining muhim hisoblangan muammolaridan biri qo'riq va boy yerlarni o'zlashtirish mavzeida g'oliblar qissasini 1953 yil yozgan. Ikkinchi jahon urushi yillarida front orqasida qahramonona mehnat qilgan xalq hayotiga bag'ishlangan Bo'rondan kuchli, qudratli to'lqin 1964 yilda yozgan. 1972 yilda G'oliblar romanini yaratgan. Rashidov xalq va mamlakat hayotida ro'y bergan voqealarni davlat va partiya arbobi sifatida mushohada etib, adabiyotning badiiylik mavqeylaridan ko'tarilib, g'oyilik tamoyiliga ko'proq e'tibor bergan. Hind xalq afsonasi asosida yozilgan Kashmir qo'shig'i lirik qissasi 1956 yilda Rashidov ijodida alohida o'rin egallagan. Sharof Rashidov 1983 yil 66 yoshida vafot etgan.